assalomu alaykum musofir do'stlar vatandoshlar opa singillar navbatdagi bemorni ko'ramiz sog'lom tishlari bo'lishiga qaramasdan bu, bu ukamizni ko'ramiz bolalar tish atroflarida gingivit shish paydo bo'lgan tish atroflaridagi milkning qizarishi shishi paydo bo'lgan til ostida til ostida ko'ringlar bolalar shish paydo bo'lgan gingivit bergan shuning uchun do'stlar yuqoridagi videolarda ko'rsatganmiz tish toshlarini vaqtida tozalatib yurish kerak bolalar tish toshlarini vaqtida tozalatmasdan gingiitni davolatmasdan xuddi shunday niklarni shish og'riq tishlarni qimirlab qolishiga sabab bo'lgan moskva shahri stomatologiya oktyabrski poly metroda bolalar mana ko'ramiz do'stlar mana ko'ringlar birinchi koentariya telefon raqamim yozilgan whatsapp nomerlar bor telefonlarga whatsapplarga telefon qilamiz navbatga yozdiramiz stomatologiya moskva shahri oktyabr polya <laughs> do'stlar e'tiborli bo'lamiz o'z vaqtida tishlarni tozalatamiz davolatamiz eng ko'p uchraydigan stomatologik kasalliklar bu milk kasalliklari gingivit oldingi videolarda aytib o'tganman bolalar mana qaranglar tish toshlari judayam nihoyatda ko'p demak shunday holatda bo'lgandan keyin tishlar albatta sog'lom bo'lishiga qaramasdan millar kasallanib ketadi o'z vaqtida qaratamiz bironta tishida kasalligi yo'q bu bolani ko'ringlar bolalar bu ukamizni hamma tishlari sog'lom lekin milk kasallangan milk kasallikka olib kelgan buni sababi hammasi tish toshlari tish toshlari bu bo mikrob bo'ladar kanalga подpиска bo'lamiz bolalar layk like bosib tarqatib yuboramiz do'stlarga e'tiborli bo'lamiz har doim o'z vaqtida davolatamiz sog' bo'lamiz aziz musofir do'stlar